Ahad, terpilaligini bilardim u, bunchalik nagli terpilalik qilishingni bilmasdim-da. Yozuvchisan da ma'lum, yozuvchiligingga borasan-da. Shu Halima opani unda bo'lganda borki, bir miyangni qatig'ini chiqarib o'rgan bu. Ahad qayu, intervyuni ko'rdim. Aliga prezidentga maslahatchiman debsan, Ozodbek Nazarbekovga maslahatchiman debsan, Jahongirga bor, Toshkent shahar hokimi maslahatchiman debsan. Omadingni bersin, maladdes. Alisher Navoiy g'azal mulkini sultoni bo'lsa, sen maslahat mulkini sultoni bo'lsan, omadingni bersin, tabriklayman. Lekin o'sha sen maslahat bergan odamlar shu maslahatingni teskarisini qilsa-da, ertaga abiddan keyin rivojlanib ketadi O'zbekiston oma. O'ylab gapiramsanmi? Ha. Kinoda saviya degan narsa bo'lishi kerak. Kinoda kinolaring bir tinga o'zingga o'xshab. Kinoyingni olib chiqotgan qizingga o'xshab. Jahon aka ham yaxshi qildi san'atni tajon. O'zingga bitta futbolka sotib ol. Assalomu alaykum aziz muxlislar, bu safargi video murojaatim million jamoasiga bag'ishlanadi. Men eshitdimki, konsertda 2-3 ta sahna ko'rinishlarida meni nomim, meni ismimdan foydalanayotgan emish. Million jamoasi a'zolaridan va Davron Kabulovdan shuni iltimos qilgan bo'lardimki, iltimos meni ismimdan umuman foydalanmanglar. Men boshqa san'atkorlarga o'xshagan ayab o'tirmayman. Kamida 1 milliard ishtirof qilaman. Birinchi kunning o'zidan konsertlaringiz umuman to'xtatilishi ham mumkin. Bu oxirgi konsertlaringiz ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun men boshqalarga o'xshagan talashib, urushib, internetga chiqib u narsa qilib o'tirmayman. Birdaniga ishtirofga shunday o'tqaman, kamida 1 milliard ishtirof qilsalar. Agar 1 milliard ishtirofga tayyor bo'lsalaringiz, bemalol nomerlarda meni ismimdan foydalaninglar. Men lekin boshqa san'atkorlarga o'xshab ayib o'tirmayman, aytib qo'y. Assalomu alaykum vatandoshlar. Mani murojaatim million jamoasiga. Men eshitdim, konsertlaringizdan meni ismimdan umuman foydalanmayapsizlar. Ogohlantiraman, agarda konsertlaringizda meni ismim Sayfullo Harrom jaranglamasa, kamida 1 milliard so'm to'laysizlar. Balki bundan ham ko'p bo'lishi mumkin. Meni kazoligimga qarab narx chiqaraman. Yana bir marta ogohlantiraman, Davron boy. Konsertda meni ismim jaranglamasa, butun umrga konsertlaringiz yakun etiladi. Ahad qayum aytar, biling ey do'stlar, ikki ustuni bor ijod. Ahad qayum nimani shakllantiradi? Nimani shakllantiradi u? Biznesmen emas u. Bular jinoyatchilar, ma'naviy jinoyatchilar. Meni qo'limda bo'lsa, bu odamlarni mutlaqo kinoni deganda oyog'ini qaltiratadigan qilib qo'yishim kerak. Meni qo'limda bo'lsa. Nima uchun bular kinoni ichidagi jinoyatchilar, millatni zihni bilan o'ynashayotgan, 3-4 so'm pul uchun nomusini sotayotgan badbaxtlar bular. O'zbekiston madaniyat vazirligi boshlig'i Ozodbek Nazarbekov hamda Qoraqalpog'iston xalq artisti, O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekov, siz qayerga qarayapsiz? Sizni men videolaringizni kuzatib juda xursand bo'laydimmi? Madaniyat vazirligidan hech kim hali chiqib biron joydan xabar olmay kabinetga o'tirib oyligimni qachon olib uyga ketayotganman deb yashanib ishlab yuribdi odamlar. Lekin sizga bugun hurmatim baland dedi meni. Siz odamlarga e'tibor berib kelyapsiz, nochor oylarga boryapsiz, xabar olyapsiz, qo'lingizdan kelgan xizmatni qilyapsiz. Otangizga rahmat. Lekin nima uchun bitta narsani qilinmayapsiz? Dus açtıp düşman kıldırıp manberimizge kip gittikki Moskova'ya vabşe yürülmeye kollukki Kırgızistan halkı, Tojikistan halkı, Afganistan halkı, Türkmenistan halkı hammasi birbirige mehirli, oqibatli, çıraylı odamla havuz kıladigen bulu yürüttükki hammasi. Biz Uzbeklerge nima bo'lyapti? Nahot ki siz madaniyat vaziri boşluğu bo'lib turib bir Ahad Qayumga kuchingiz yetmasa. Ahad Qayum hamma joyda rasvo qilib o'zbeklar shanini yerga urib bir pul qilib tayladiku. Nima? Uni yig'ishtiradigan inson yo'qmi? Yig'ishtirolmaysizmi?
tiyişli joylarga murojaat qilib turib, shu insonni yig'ishtirishlar so'rab qolaman. Buni fikri kalta, aqli past insonlar tushunmasdan artist deydi, shoir deydi. Bu hech kim emas-ku. Shoirlikka bor ro'yxatini qarang. Shoirlar ofisiga yo'q bor ro'yxati. Artistmi deb so'rab surishtirsangiz, artist emas, artistlar normalni o'zining yo'nalishiga ketyapti. Hammasi risqar joyga, birovga mushaytqaga yo'q, qo'shig'ini aytib yuribdi. Bu nima uchun lezzat qilyapti? Artistlar ustun kulishga. Bugun ayol kishi bilan urushib, janjal qilib turib, qo'lini ko'tarib, oyog'ini ko'taryapti. Uyalmaysanmi? Seni ham ona tuqqanmi, axir? Senga apa singil yo'qmi? Nahotki kelib-kelib kuching Halima opaga yetdimi? Halima opani otasiga rahmat ekan. Ayol kishi bo'lgan bilan lekin o'zini senga teng qamadi. Uyalli. Uyat bor ekan shu insonga ham. Odamlar unda ne deydi? Tarbiya bergan otasiga rahmat. Yaxshimi yomonmi? Kimnidir onasi 3-4 ta farzandni dunyoga keltirib, oq sut berib, katta qilib, oq yuvib, oq taratib xizmatini qo'yibdi Halima opa. Sen nima qilding, axat? O'zbekistonga kelib turib, nima yaratib qo'yding? Yo, O'zbekiston xalqi sendan muttahammi? O'zingni yig'ishtirib, ko'p PR'lik qilib turib, hamma joyga o'zingni ko'rsatib, o'zbeklarni kulgili qilma. Bu turishga nima bo'ladi O'zbekiston xalqi? Qanday boshimizni ko'tarib yuramiz? Ozod aka, buni yig'ishtirib oling aka. Sizni madaniyat vaziri deb shuncha inson hurmat qiladi, haqiqatdan ham ozodligingizni ko'rsatib qo'ying. Bunga o'xshagan takasaltanglar kerak emas bizga. Vobshe chetilla yurib turib ish turib odam uyalib ham qoldi. To'g'risini aytsa, O'zbekistondan men deyishimizga ham uyalib qoldik. Bu turish qachongacha davom etadi? Bir-birimizni ustimizdan o'taydi, kulgili bo'lib turib, ayollarga qo'l ko'tarib, ayollarga oyog'imizni ko'tarib, qayerga qarayapsizlar, xotin-qizlar boshlig'i hamda ichki ishlar qora buni kechirim so'rattirib, kechir yormay turib, bunga jazo berishlaringni so'rab qolaman men hammangdan. Ollarga rahmat.